Assalomu alaykum aziz obunachilar. Hormaylar, omon misiz? Musofirdagi Moskva shahrida yurgan aziz obunachilar, vatandoshlar, musofir do'stlar. Moskva shahri Domodedovo xalqaro aeroportiga kelgandim. Juda ajoyib eksponatni ko'rib qoldim. Shunaqa ajoyib qadimgi 100 yillik, 150 yillik mashinalar, qadimgi edamarkalar, avtomashinalarni ustidan chiqib qoldim. Domodedovo aeroportining yangi terminalida xalqaro uchish yangi terminal ochilibdi. Shu yerda oxirida burchakda avtomashinalarning muzeyi bor ekan. Shuni ko'rib qolib ko'zlarim qonib ketdi. Sizlarga ulashgim keldi. Ko'rganlar bor, ko'rmaganlar bordir. Ko'ringlar do'stlar, agar mabodo uchayotgan vatandoshlar, musofir do'stlar xuddi Domodedovo aeroportining xalqaro terminaliga yangi ochilgan oxiriga kelsanglar, burchakda mana shunaqa chiroyli ajoyib qadimgi ko'zni quvontiradigan yangi yil qilib qo'yilgan chiroyli mashinalarni guvoh bo'lishingiz mumkin va ko'rishingiz mumkin. Sizlarni hozir birin-ketin ko'rsataman, juda qadimgi ichkari kirishga hozir ruxsat yo'q ekan. Lenta bilan o'rab qo'yibdi, ko'rsataman do'stlar. Qani ketdik, yaqinlashtirib ko'rsataman. Ko'zni quvontiradigan mana shunaqa chiroyli eksponat qadimgi mashinalar, ajoyib bolalar. Kanalga podpiska bo'lamiz do'stlar. Stomatologiya Moskva shahri metro Oktyabr qo'lida. Bugungi videomiz, bugun kontent o'zgacha bo'ladi. Domodedovo aeroportga kelgan edik. Ko'ramiz do'stlar. Qani ketdik. Do'stlar, 1928-yil, 1932-yillarda ishlab chiqarilgan mashina, Fransiyada ishlab chiqarilgan. Ko'ringlar do'stlar. Fordning ilk modellari 1908-yillar, 1927-yillarda ishlab chiqarilgan. SHA, Amerikada chiqarilgan. Qaranglar, ajoyib mashina. 1931-yilda ishlab chiqarilgan, Fransiyada ishlab chiqarilgan Peugeot. Ko'ringlar bolalar. Opel do'stlar, Opelning dastlabki modellari, qaranglar bolalar. Juda ajoyib. Salonchalarini qarang uni. Dvornikchilarini qaranglar bolalar. Dvornikchilarini. Juda ajoyib bolalar. Ko'ringlar, Opel. Fiat do'stlar, Fiat. Uni qaranglar bolalar. Bakovoychilarini qaranglar. Gap yo'q, labovoyini. Suda tentini qaranglar. Hadovoylari, resorni. Uni qaranglar do'stlar. Mana juda ajoyib eksponat. Mana bolalar. Kabriolet. Ko'ringlar bolalar, mana qaranglar. Hozir qanaqa texnologiya rivojlanib ketdi, bu mashinalar qadimgi modellari. Bu avtomashinalar qadimgi modellar do'stlar. Ko'ringlar bolalar. Mana buni qaranglar, mana bu nima deyapti bolalar? Mana buni qaranglar. Ford. Mana buni qaranglar bolalar, buni qaranglar. Ford qaranglar, chiroyli kukla qilib qo'yibdi. Bu mashinada agar boru Zaksdan kelin kuyov olib kelsangiz bormi? Nomer 1 bo'lasizda. Eksklyuziv bo'ladi. Buni ketidan Malibu 2larni qo'yib haydasangiz bormi? Bu birinchi o'ringa kelin kuyov o'tkazib qo'ying. Вообще sensatsiya bo'ladi. Buni qaranglar, Ford'da. Buni qaranglar bolalar. Ana mashina. Ana mashina do'stlar. ...1932-yilda ishlab chiqarilgan, Fransiyada ishlab chiqarilgan. Buni ko'ringlar bolalar. Mana mashina. Salonni ko'rsataman bolalar. Salon. Nima deyapti bu bolalar? Orqasidagi bagajni ko'ringlar. Ana bu sizlarga eksponatlardan, muzeydan parcha do'stlar. Ana ko'ramiz bolalar. Do'stlar, eksklyuziv video kontent bo'ldi. Domodedovo xalqaro aeroporti terminalni yakuniy
oxirgi stendida turibdi do'stlar. Kelganda bir ro'q ko'ringlar do'stlar. Joyida yonida ko'rsatinglar boshqacha bo'ladi. Aziz vatandoshlar, mehmonni kutib olasizmi? Uyga ketayotganingizdanmi? Sal ertaroq harakat qilib turib, mana shu terminalga kelib, shu mashinalarni bir ko'zingiz bilan ko'ring. Bunaqa ajoyib mashinalar. Ko'ring do'stlar, tavsiya qilib qolaman. Sog' bo'lamiz do'stlar, like bosib olamiz. Damodedov aeroportidan sizlar uchun maxsus eksklyuziv video bo'ldi. Sog' bo'linglar do'stlar. Omon bo'linglar musofirlar. Bu nima deyapti bu Ford? Sog' bo'linglar do'stlar. Bitta-bitta like bosib qo'yamiz do'stlar.